Бірнече күн авал Жиззақ шахрының Шараф Рашидов туманы арқалы Зафарабад білен бағылаучы елінің насазлығы үзастан ахвалы мұрагаты органылып, дастырымызды эфирге ұзатылген еді. Бізге келген малымотларге көрі, айнадамды ұшбу 4R37 елінің насаз қысмыны тамырлаш ішлері башылап ебарылген. Батасыл набаттагел авқамызды танышшыңгіз мүмкін. Zafarobod tumanidagi 15 mingdan ortiq aholining Jizzax shahriga qatnashi uchun shuningdek ko'plab sanoat korxonalariga xizmat qiladigan ushbu yo'l bugun ta'mirlanmoqda. Ishning birinchi bosqichida yo'lga 20 sm qalinlikda qum shag'al aralashmasi yotqizilyapti. Mana shu yo'llarimiz ancha notekis edi, mana hozir ancha tekislanib yo'llarimiz ravon bo'lyapti. Katta rahmat shuncha sharoitlarni qilib beryapti. Bundan keyin ham asfalt yo'llari bo'lishini xohlab qolamiz. Текс бўляпти, ўтган сафарга нисбатан текс бўляпти. Йўл яхши бўлса, энди биз машинамизга яхшида 40 минут, 1 соат юрамиз. Йўл яхши бўлса 10 минут, 15 минутда келиб кетамиз. Бу ерда тош карьера бўлганлиги сабабли шу йўлдан катта машиналар юриб, мавжуд йўлимизда бир неча йиллар мобайнида ташиганни ҳисобига бугунги кунда бу йўлларимиз шунақа абгор ҳолатга келиб қолди, бузилиб. O'sha paytida bu yo'llarni ta'mirlash uchun alohida dastur ishlangan edi. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmasdan u dasturlar ishdan chiqartirildi. Ta'mirlash ishlari hech qanday ular tomonidan amalga oshirilmadi. Sharof Rashidov tuman yo'llaridan foydalanish unitar korxonasi rahbarining aytishicha, ushbu yo'lni 2021 yilda ta'mirlash ko'zda tutilganligi sababli bu borada hali mablag' ajratilmagan, ammo aholiga qulaylik yaratish maqsadida bor imkoniyat ishga solinib, ta'mirlashning birinchi bosqichi shu yilning o'zida amalga oshirilmoqda. Ayni vaqtda yo'lga yotqizilayotgan qumshag'al aralashmali to'shamaning mustahkamligi, ob-havo ta'siriga chidamliligi va og'ir yuk mashinalarining harakatlanishi uchun bardoshliligi borasida kishida savol tug'ilishi tabiiy. Bunda ichida gips borligi, yo'lbop bo'lganligi sababli biz shu shag'aldan asos qismini boshladik. Bu buzilib avvalgi holatdagi shag'aldi holatiga kelmaydi. Chunki avvalgi holat bu bunaqa kelib qolganining sababi daryoning shag'ali. Daryoning shag'alida shunday suv tegadi, qumi yuvilib chetga chiqib, toshlar ham siljib chiqib ketaveradi. Bunda mana o'zimni tajribamdan kelib chiqib ayta olaman sizga. Hali 4-chi yil bo'lgan bo'lsa, bironta ko'chamizda buzilish holatlarini ko'rmaganmiz. Xuddi asfalt qatori turganini men ko'rsata olaman. Asos qismi uchun shag'al tashladik. Bosib biz buni ham asosni yaratyapmiz i 2021 yilda asfaltini bosib berishdi. Men va'da qilaman.